güzel böyle sıkı çeneceğim böyle. Assalomu alaykum. Chaspik, ya'ni tirband yo'llarda yurishdan toliqqanlar. Assalomu alaykum. Shaxsiy transportidan ko'ra jamoat transportini afzalroq biluvchi va o'z umrining har bir lahzasini qadrlovchi yaxshilar. Efirda gap chiqdi talk show'si va anglaganingizdek bugun yo'ldagi tirbandliklar va yo'l infratuzilmasidagi mavjud muammolar haqida fikrlashish, gaplashish uchun sizlarga bir nechta ekspertlarimizni taklif etganmiz. Avvalambor assalomu alaykum barchangizni xush ko'rdik va biz mavzuni e'lon qiladigan bo'lsak, jamoat transporti tirbandlik yechimi. Bilasmi, Madina, bugungi mavzu menga juda ham yoqyapti. Nahotki. Ochiqni aytadigan bo'lsam, ko'chalarda ko'zimiz tushadigan yap-yashil avtobuslar yoki bo'lmasam elektrobuslarni ko'rib insonda kayfiyat ko'tariladi. Aynan ushbu avtobuslarda harakatlanishni istaydi. Bu avtobuslar muammolarga yechim bo'lsa juda ham yaxshi. Agarda shunday bo'ladigan bo'lsa, men o'zimdan oladigan bo'lsam, avtoulovimni kalitini sandiqqa solib, mashinani garajga olib kirib, akkumulyatorni uzib, garaj eshigini quruflab, maza qilib avtobusda harakatlangan bo'lardim. Bilasizmi, Boburxo'ja, qulayliklar yaratilayotgani rost gap, lekin bilasizmi, siz erkaklar, aniqrog'i haydovchilar degan bayroq ostida birlashgan ayol va erkaklar shu qadar mashinaga bog'lanib qolgansizki, bu xuddiki sizlarni o'ziga doim jalb etib turadi. Shunaqa dangasa qilib qo'ygan, tobe bo'lib qolgansizlar. Shu rulga o'tirmaysiz. Rulga o'tirmay turib, hattoki bir ikkita do'konlarda turgan do'konga borib non olib kelishga ham erinasizlar. Endi bilasmi, Madina? Haqiqatga ko'ching, Boburxo'ja. Yo, transport tizimi isloh bo'layapti. Demakki, bizning qarashlarimiz ham, fikrlarimiz ham menimcha o'zgaradi. Axir fuqarolar uchun yaratilayotgan mana bunday imkoniyatlardan foydalanish zarur deb shaxsan men hisoblayman. Gaplaringizga qo'shilishadimi, yo'qmi bugungi ekspertlar? Demak, ularga yuzlanib javoblarini eshitgach bilib olamiz. Assalomu alaykum yana bir karra. Xo'sh, kimdan boshlaymiz, Boburxo'ja? Bugun studiyamizda juda ham ko'p mehmonlarni sohada o'zlarini ertayu kech tinimsiz mehnatlari bilan xalqqa xizmat qilayotgan fidoi insonlarni ham taklif etganmiz. Keling, birinchi bo'lib mikrofonni qo'llariga olgan Sharofiddin akani o'zlaridan boshlaymizda. Ana undan so'ng esa xo'p bo'ladi. Haydovchilarga ham yuzlanamiz. Assalomu alaykum Sharofiddin aka. Assalomu alaykum. Bilasizmi? Bundan 10 yil oldin men piyoda yurardim. O'sha asosiy aybdor haydovchilar. So'kar degan. Mana 5 yildan beri mashina haydayapman. Endi hozir piyodalarni so'kish boshladim. Endi oxir paytlarda men endi sal miya sovdi issiqlikdan. Endi hozir men analiz qiladigan bo'lsam, o'pka bosildi, deydi. Biz o'pka bosilgandan keyin biz bildikki, biz ko'cha qoidalarini bilmas ekanmiz. Ham piyoda, ham haydovchilar. Haydovchilarku umuman madaniyat degan narsa yo'q hozir. Afsuski. Afsuski, masalan deymiz, kimdadir o'sha ijtimoiy tarmoqda o'qidim. Hozir Tiko haydaganini Damasni mensimaydi. Damasni Spark mensimaydi, Sparkni Nexia mensimaydi. Nexiani o'sha ketaveradi u yoq. Bir-birini umuman mensi yo'q. Go'yoki ko'cha uniki. Demak, insoniylik yo'q, mashina markasiga qarab muomala bo'ladi. Shunaqa bo'lib qoldi oxir paytda. Biz mamman bo'ldik, kibrga berila boshladik. Masalan, o'sha mustaqillikdan avvalgi yillarda to'g'ri, mashinalar kam edi. Lekin haydovchilar o'zini bir-birini hurmat qilardi hamkasblarini. Endi bevosita tirbandlikka keladigan bo'lsak, tirbandlik birinchi sababi shu. Masalan, men o'zim har kuni Navoiy ko'chasidan yuraman. Yaxshi, yo'llar bilasiz, juda super desa ham bo'ladi. Turk mutaxassislar qurdi, turcha yo'llar. Boshda hamma narsasi qotdi, lekin menga yoqadi shu narsa. Chunki powerat yoqmaysiz, chapga qayilmoqchi bo'lsangiz, to'g'ri ketaverasiz, o'rtaga tushsangiz ketaverasiz. Lekin, masalan, men o'sha Amir Temur xiyobonidan Ibn Sinoga boradigan bo'lsam, Chorsigacha maza qilib kelaman. Keyin Chorsidan o'taman. Chorsdan o'tgandan keyin siqilishni boshlaysiz. Bo'ldi, o'sha Ko'kaldosh madrasasidan boshlab Chorsigacha nimaga? Bu yerda gul sotuvchilar bor. Bozor. Ular o'sha birinchi yo'lni birinchisiga qo'yadi. Ya'ni bu yerda maxsus avtobusdagi yo'l bor. O'tda ham yo'q, deb, o'tda ham ana qilishmaydi deb bu yerga turishadi. O'zi uchta yo'l. Birinchi yo'l egallab olishgan. Egallab olishadi. Undan ko'ra o'shani ularda madaniyat bo'lganda u yerda avtostanka bor. O'sha yerda markaz qilmaydimi o'sha gulchilar?
Yo, albatta yo'lda turish kerak. Balki u yerda sotilmas. Yo'l yuzida sotiladi. Yo, anaqa bozorga olib boruvchilar ular. Demak, Sharofiddin aka yo'llarning tirbandligiga nafaqat mashinalar, balki yo'lda harakatlanadigan insonlar ham. Hamma ham, hamma piyodalar ham anaqa. Keyin eng yana anaqasi Beruniy metrosida bor. Beruniy metrosida xuddi turkcha yo'l qurilgan u yerda ham. Lekin u yerda 3 ta. Bu yerda avtobus kiradigan joy bor, keyin bu yerda 2 ta yo'l qoladi. Bitta yo'li o'sha pitakchilar, taksichilarniki. Voy insofchilar deyman men. Insof bormisanlarda? U yerda stoyanka turibdi yana. O'shani oxirgi pitak qilsin. O'sha anaqa metrodan chiquvchilarga o'sha boradi, Pobeda deyishadimi, boshqa yer deyishadimi, bu yerdagilarga bizaga haydovchilarga yo'l qoldirsin ular. Yo'q. 2 ta yo'l bor. Bu yerda qiyin o'tdi. Qaylishdi. Qaylish. Juda o'tdi. Men o'zi qo'rqaman. Eng qo'rqadigan joyim o'sha Beruniy metrosi. Sharofiddin aka, aynan siz aytayotgan yo'lda tushlik vaqtida harakatlanib ketayotgan vaqtimda avtobus haydovchilariga yo'l bermasligi natijasi katta tirbandlik hosil bo'lganiga guvoh bo'ldim. Keling, shu o'rinda aynan ushbu katta avtobuslarni boshqaruvchi haydovchilarni ham studiyamizga taklif etganmiz, ularning fikrlariga quloq tutamiz. Assalomu alaykum. Abdurauf aka, marhamat, birinchi bo'lib so'z navbatini sizdan boshlaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik. Tirbandlikni oldini olish maqsadida mana yig'ilgan ekanmiz. Biz men fikrim haydovchilar o'zimizga ham ko'proq bunga e'tibor berishimiz kerak. Tirbandlikni keltirishga o'zimiz haydovchilar ham sababmiz. Avvalambor mana chorahalarga kelib qo'yamiz, svetoforlar ishlamaydi. Yo'l yopuvligini ko'rib turib tiqilib kelishadi o'ta olmaydigan joyga-da. Tirbandlik keladi. Keyin hali akamiz aytgandek, hurmat qilish kerak haydovchilar o'zini. Bir-birini avvalambor hurmat qilsa, tirbandlikni ham oldini olgan bo'lamiz qanaqadir. Abdurahim aka, mana har kuni yo'lga chiqasiz, har kuni ko'chadasiz, to'g'rimi? Uni ko'cha hayotidan boxabarsiz. Haydovchilar eng ko'p qaysi yo'nalishda xato qilishadi? Qaysi qonunlarni ko'proq buzishadi? Mana shuni bekatlarga qo'yib tushishadi yo'lga. Xatosi ko'proq mana bekatlarga qo'yib tushadi. Ikkita qatorli yo'l bo'lsa, misol biz katta avtobusda o'ta olmaymiz. O'sha orqasidan qo'ygandan keyin do'konga kirib ketadi-da, tirbandlik qatdan kelib chiqadi. Shuni o'ta olmaymiz. Orqamizdagi mashina turib qoladi, bir qator yo'ldan o'tadi, bir qator yo'l yopiq bo'lib qoladi. Mana mashina nimasiga tirbandlik ham kelib chiqadi. Mana hozir Sharofiddin aka suhbatlari davomida manmanlik borasida fikrlarini aytib o'tdilar. Matiz haydovchisi, Spark haydovchisi, Nexia yuqorilab boraveradi. Bunday vaziyatga avtobus haydovchilari qanday baho berishadi? Husomiddin aka, marhamat, sizning fikrlaringizga quloq tutamiz. Shu eshitirishga yig'ilgan ekanmiz. Shu tirbandlik bo'yicha endi asosan bu yerda mana lo'xga o'ydi yurganlar. Jamoat yengil transportda yurganlar ko'proq jamoat transportiga yo'l berishi xolashmaydi. Masalan, mana 50 ta odam olib ketyapman, misol. U bor yo'g'i 4 ta odam olib ketyapti. Keladi-da oldingizga tiqiladi, yo'qsa 10 tarafdan tiqiladi. Keyin men keskin tormoz berishga majbur bo'lasiz. Yo'qsa yo'l to'silib qoladi. Mana hozir aytyapsizlar, tirbandlik, mana haydovchilar bir-biriga yo'l bermaydi, katta avtobuslar deyapsizlar. Mana bekatga kelasiz. Bekatda o'zi magazin bordi. Magazinning oldiga lo'xqa mashina qo'yadi-da kirib ketadi narsa olgani. Avtobus avtomatik ravishda ikkinchi qatorga to'xtaydi. O'zi yo'l 3 qatorli bo'lsa, 2-chi qatorni men egalladimmi? Bo'ldi, bu yerda bir qator qoladi. Ana endi orqada tirbandlik hisoblaydi. Endi mana bu yerda men odam chiqarib tushirgunimcha vaqt o'tadi qanaqadir. 2 minut o'tar, 3 minut o'tar. Endi biz qachonki bizani o'zimizni yo'lovchilarimiz 100% chiqib olgandan keyin yuramiz. Ungacha voy orqada tirband bo'lib ketib yura olmaymiz. To'g'ri. Nimaga deganda, u yerda qariyalar bor, yosh bolalar bor. O'shalar chiqib olishini birinchi biz ta'minlashimiz kerak, keyin yurishimiz kerak. Unga ham yotirmand bu bo'ladi. O'shanga hozir endi ko'proq qanday choralar ko'rilishini istardingiz? Chorani ko'rishi endi katta sababi o'zi yo'l harakati qoidalarida jamoat transporti to'xtash joyiga xususiy transport vositalari kirishi mumkin emas, lo'xga bo'lib kirishi mumkin emas. Ana o'shani ta'minlansa, ancha tirbandlikni oldi olinadi. Ijtimoiy tarmoqlarda bir videoga ko'zim tushgan edi. Avtobusda yo'lda harakatlanayotgan haydovchilarni noqonuniy harakatlanishlarini oldini olish maqsadida kameralar o'rnatilganligi va aynan ushbu kameralar orqali jarimaga tortilayotgan haydovchilardan kelgan jarima qog'ozlari.
ko'paygan degan fikrlar olg'a surilgan edi. Aynan ushbu fikrlar qanchalik hozir kunda qo'l kelyapti. Mana haydovchilarimiz aytishyaptiki, avtobus bekatlariga mashinalarni qo'yib ketishyapti. Bu albatta noqulayliklar tug'diradi va undan tashqari piyodalarga ham, avtobus haydovchilarga ham va orqadagi harakatlanayotgan barcha insonlarga ham katta muammoni olib kelishi sababdir. Labi. Marhamat, bu to'g'ri avtotirbandliklarının vücutke kelişi hazırgı sebepler hem uzun örneği bulabilirdi. Lekin ahali sana aşı yaptı. Borgan sarı ahali sana aşı yaptı. İqtisadi rivojlanış jarayoni ketyapti. İnsanların maddi boylikler aşken sarı insanlar lüks ihtiyaç, lüks tavarlarga bugün ihtiyaç aşadı. Şunan katarıge avtomobil kiradı. Şunan katarıge uy joy avtomobil kiradı. Demek biz barchamiz avtomobil mingimiz keladi. Yaxshi avtomobil mingimiz keladi. Katta-katta avtomobillar mingimiz keladi. Hozir shunday bir vaqt bo'lib qoldiki, mashina haydab yurgan, avtomobil haydab yurgan odam agar avtomobilni olib qo'ysangiz, xuddiki bir ikkita oyog'idan ajralgandek bo'lib qoladi. Bu aytganingizdek, iloji bo'lsa, bir astanovka 500 metr, 400 metrli do'konga ham mashinada, to'g'rimi? Mashinada chiqib keladi. Men anchadan beri mashina haydamayman, lekin avtomobil haydab yurgan yillarimda haqiqatda avtomobilim olib qo'yishdi. Men uchun hayot tugadi degan bir tushunchaga ham borganman. Demak, mashinasiz men hech bir ishni qila olmayman va ishga ulgurmayman degan tushuncha bor edi. Lekin avtomobilsiz yursa ham bo'lar ekan haydamasdan. Va biz bu borada madaniyatimizni rivojlantirishimiz kerak. Haqiqatda bu birinchi navbatda haydovchilar va yo'lovchilar orasidagi madaniyat. Lekin yo'l kengaymasa yoki bo'lsa o'ta madaniyatli bo'lganimiz bilan avtomobil soni juda ko'p bo'ladigan bo'lsa va ayniqsa ishga boradigan, ishga keladigan paytlarda tasavvur qiling, shaharga bir paytning o'zida barcha avtotransport vositalari ko'chaga chiqadi. Barchasi ko'chada, kimdir shaharning uch chetidan bir chetiga keladi, bu chetidan uch chetiga ketadi. U uch yo'nalishli yo'l bo'ladimi, to'rt qatorli yo'l bo'ladimi? Svetofor bor, svetoforda o'zini muddati bo'yicha turish belgilangan, tirbandlik yuzaga keladi. Shuning uchun biz buni yechimini nima qilishimiz kerak? Rivojlangan davlatlarda hozir jamoat transportidan yurishning foydalari haqida juda ko'p bot-bot targ'ibot ishlari olib borilyapti. Shu jumladan bizda ham, bizda ham bu sog'liqqa qoni foydaligi, ekologiyaga qoni foydaligi, kelajak avlodga haligi resurslarning, ya'ni yoqilg'i ketadi. Har bitta mashinada yoqilg'i yoqqandan keyin agar jamoat transportida yuradigan bo'lsak, yoqilg'i bo'lgan ehtiyoj kamayadi. Bundan tashqari hozir salomatlik yo'lakchalari paydo bo'ldi. Ko'rsangiz, velosiped yo insonlarning o'zi harakatlanadigan yo'laklar qilib qo'yildiki, inson boradigan joyiga, manziliga agar uzoq bo'lmaydigan bo'lsa, o'z oyog'i bilan, jismoniy harakat bilan borsin deyilyapti. Yoki mana Abdumalik aka, siz salomatlik haqida so'z ochdingiz. Men bir narsani ta'kidlab o'tmoqchi edim. Ana statistik ma'lumotlarga ko'ra yo'lovchilarning, haydovchilarning o'tkazayotgan, yo'lda o'tkazayotgan vaqtlari hisoblangan ma'lum bir agentlik tomonidan va buni qarangki, Turkiyaning Istanbul shahrida yiliga haydovchilar o'z umrlarining 142 soatini yo'lda yo'qotishar ekan. Bu matematiklarning olib borgan hisob kitoblari. Keling, shu ro'yxatni davom ettiramiz. Ro'yxatning ikkinchi pog'onasida Moskva turar ekan, 140 soat bilan egallagan. Bogota, Mumbai, Sankt-Peterburg, Buxariya, Novosibirsk, Bangkok kabi shaharlar ro'yxatning 10-taligidan o'rin olgan. Eng qizig'i, sayyohlar oqimi ko'p bo'ladigan Parij 82 soat, Nyu-York 80 soat, Osaka 82 soat, Afina 85 soat va ro'yxatning 100-chi pog'onasidan o'rin olgan Italiyaning Milan shahri 64 soat bilan o'ziga xos reytingni yakunladi. Bu kechda O'zbekistonning Toshkent shahri ham qo'shilish ehtimoli yo'q emas. To'g'ri aytasiz, Boburxo'ja, mana hozir biz 80 soat, 85 soat, 140 soat deb aytib o'tayapmiz. Og'zimizning bir chekkasidan shunchaki chiqib ketyapti, lekin har bir inson mana shu vaqtini kech bo'lmaganda oilasiga yoki daromad oladigan ishiga sarflashi ham mumkin edi-ku, to'g'rimi? Dilshod aka, siz nima deysiz mana yo'ldagi tirbandliklar haqida? Balkim chindan ham shaxsiy transportlarni bir chekkaga surib, jamoat transportidan foydalanish ma'qul bo'larmidi?
Assalomu alaykum. Endi agar to'g'risini aytadigan bo'lsak, mana hozir aytib o'tishdi, o'sha tirbandliklar haqida, mana jamoat transportini yurish haqida hali madaniyatimizni oshirish kerak deyilyapti. O'zi asli tegida yo'l harakati qoidasida hammasi yozib qo'yilib bo'lgan. Bizga o'tga yengillik kirgizadigan hech nima qolmagan. Amaldagi yo'l transport o'sha yo'l harakati qoidalariga har bir haydovchi amal qilsa, amal qilish deganda men aytolmayman haydovchilar amal qilmayapti deb. Lekin shunaqa holatlar borki, o'sha mana bular aytganlardek 4ta bo'lakka bo'lingan yo'l. Lekin ertalab tirbandlikda agar qatorasiga turgan mashinani sanasangiz, sig'sa 6ta ham turishadi. Haydovchilarning o'zida transport vositasini boshqarish madaniyati bo'lishi mumkin, lekin o'zini yo'lda tutish madaniyati yo'q. Transport vositasini yaxshi boshqarishi mumkin. Albatta, chunki u professional haydovchidir. 20 yildan beri yo'lda yurar. Lekin unda o'zini tutish madaniyati yo'q. Men mana shu yo'ldan ketyapman, fikrlayapti. To'g'ri ketaman. Hali yana ancha yuraman. Shu bo'lakdan yuring, ikkala bo'lakni band qilib ustidan yurmay degan fikr yo'q ularda. O'tib oling, orasiga sig'ib oling. Faqat o'zim yetib olsam bo'ldi manzilga. O'shaning uchun ham biz misol uchun Toshkent shahrida endi mana Yevroprotokol qilamiz. Asosiy yo'l transport hodisalari bu haydovchilarni chorrahani kesib o'tishi, burilish yoki qayrilib olish. Paytida yoki to'xtash yoki to'xtab turish. Harakatlanayotgan paytda, to'xtamoqchi bo'lgan paytda sodir bo'ladi. Nimaga? Shu bo'lakdan bo'lakka o'tayotganda tezroq o'tib oling deydi. Chunki u bo'lakda o'zi egasi bor, ketyapti. U o'shandan ham oldinroq o'tib olish kerak. Sabab endi bu nima deydi? Kamsitish emas, boshqa emas, lekin klient ko'rib qoldimi, boshqa ko'rib qoldimi, shu o'nga tashlash kerak. Lekin mana hozir avtobus haydovchilarini taklif qildik. A bo'lak bo'lindi avtobus harakatlanishi uchun. Menimcha juda xursand bo'lishdi haydovchilarimiz bundan. Birinchi o'rinda haydovchilardan ham burun o'sha yo'lovchilarga qilindi, chunki harakat muntazamligi oshdi. Men o'zim avtobus saroyida ishlaganman. Hali nima deydi, ancha yil o'sha yerda mehnat qildik. Shuning uchun men muammolari, kamchiliklarini juda yaxshi bilaman. O'zimdan o'tgan bu narsalar bilaman. Shuning uchun hali qo'rqmasdan ayta olamanki, harakat muntazamligi oshdi. Yo'lovchilarni manziliga yetib olishi tezligi oshdi. I shu bilan birga avtobuslar o'sha kelishi tezlashdi. Oldin 25 minut, yarim soat kutilsa, hozir kerak bo'lsa bir xil joylarda 11 minut, 12 minut interval. 12 minut, 7 va 5 mikrofon yaqin borasiz. So'rab olsak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik. Bugungi kunda jamoat transportlari bo'yicha shu sohada ishlayotgan ekanmiz. Bu bilan faxrlanamiz. Yurtboshimizning tegishli qarorlari bilan jamoat transportlari yangilandi va bugungi kunda 1.5 mingga yaqin avtobus yo'nalishga chiqarilyapti. Bir kunlik. Shulardan kelib chiqib aytishimiz mumkinki, jamoat transportini jozibadorligini oshirish uchun o'sha A bo'lak yo'laklari hamda o'sha haydovchilarga qulaylik yaratish zamonaviy avtobuslar aholimizga mazmunli, namunali, sifatli xizmat ko'rsatish maqsadida juda ham zamonaviy avtobuslar keldi. Ya'ni konditsioner, hamma barcha jihozlar bilan, sharoitlar bilan. Men hattoki chiqib ko'rdim shaxsan o'zim, o'sha telefonni quvvatlantirgichlargacha bor ekan. Demak, yo'lda ketayotib shu qulayliklardan ham foydalanish mumkin ekan. 10dan ortiq kameralar bor har bir avtobusda. Shulardan kelib chiqib aytamizki, bugungi kunda haydovchilarimizdagi eng katta muammolardan bittasi bilasizmi? Haydovchilarimiz ertalabki o'sha 4, 5 saharlab ishga chiqadi-yu, kechqurungi 10, 11gacha yo'nalishda yurishadi. Va ularning yo'nalishda harakatlanish paytida biz kabi yengil transport vositasida haydayotgan haydovchilarimiz bekatlarga yoki o'sha boy aytganimizdek zaruriyat ish bilan to'xtashganda bularga noqulaylik keltirib chiqariladi. Jamoat transport haydovchilari qo'pol qoidabuzarlik qildi yoki yo'l transport hodisasi sodir qildi deymiz-ku, lekin uni sababini o'rganganimizda bir nechasida bir kunda ishtirok etamiz. Oldida chap tarafda kelayotgan transport vositasi o'ng tarafga birdaniga burilish esiga tushib qoladi, ulgurishga harakat qiladi yoki o'sha taksi faoliyati bilan shug'ullanayotgan transport vositasi klient ko'rib to'xtashga harakat qiladi. Natijada u avtobusni tezligi bilan to'xtash qobiliyatidagi yengil transport vositasini tenglashtirib bo'lmaydi. Sababi haydovchi qasddan tormoz yoki ko'rsa keskin bosa olmaydi. Uni oqibatida agar keskin tormoz bossa, yo'lovchilar chayqalib, har xil tan jarohatlar olib, u ham yo'l transport hodisasi rasmiylashtirilib, ichki ishlar xodimlari tomonidan javobgarlikka tortiladi. Keling, ularni o'zlaridan so'raymiz. Sizning ish tajribangizda mana shunday holatlar bo'lganmi? Marhamat. Qobaldan aka, marhamat. Havolam bor, assalomu alaykum.
mana shu o'zim ish tajribamdan kelib chiqadigan bo'lsam, 10 yillik ish tajribangiz bor, to'g'rimi? Ha. O'sha tajribadan kelib chiqadigan bo'lsam, asosan tirbandlikli o'quv yil boshlanishida boshlanyapti. Mana bizga kanikulga chiqiladi-yu, yozgi ta'tilga chiqiladi, 3 oylik kanikul. O'shanda qisman tirbandliklar kamayadi, sezilarli darajada kamayadi. Keyin mana sentyabr kelib ham o'quv yili boshlangandan keyin İş ham yaxshi bo'ladi-yu, shu tirbandlik boshlanishi odam sal ko'nglini xijil qiladi-da, chunki bizda belgilangan vaqt bor. Masofani belgilangan vaqtda borib, belgilangan vaqtda qaytishimiz kerak. Xizmat sifatini oshirish maqsadida o'shunaqa bizga bir nima deydi, rejim ish vaqti qo'yilgan. O'sha men iltimos qilardim. Mana shunaqa noqulay holatlarga duch kelganmisiz? Deylik, to'satdan to'g'rimiz bosishingiz kerak bo'lgan vaqtlar demoqchi. Bo'ladi, juda ko'p bo'ladi u holat. Asosan bu holatlar mana shu ayol edi ketayotganimiz endi bemalol bizga ajratilgan yo'l edi deb sal ko'ngil xotirjam ketasiz-ku bir xil kutilmagan holatda mana shu yo'lovchi taksini to'xtatib qo'yganda shu taksi xodimlarimiz shu 10 qatorga nima deydi tizilib emas juda sezilarli darajada burilib olganliklarida keskin tormoz berib qolamiz-da endi uda salonda o'tirgan odam misol o'zini telefonini o'ynab ketadi yoki kitob o'qib ketayotgan tushunmay qoladi ko'ngilsiz hodisa bo'lib janjal to'polanam bo'lib ketadi. Sekin qaramaysanmi, ko'zingga qaramaysanmi degan gaplar ham bo'ladi. Go'yoki avtobus haydovchisi aybdor. Na, shunaqa bo'lib qoladi. Ya'ni oldida turgan yo'lovchilar lekin o'sha orqada turgan yo'lovchilar darda beradi. Ey, siz oldin holatni ko'ring, keling. Mahmetdan oshnaqa oldidan mashina chiqib qoldi. O'shaning uchun bu keskin tormoz bosdi. Ya'ni qovuridan tushib uzr yoki bo'lmasam salom alaykum qilib ketadi. Rahmat. Yana bilasizmi Kamoliddin aka, mana hozirgi kunda yo'llardagi tirbandliklardan unumli foydalanish maqsadida ko'pgina insonlar bayklarga o'tib ketishdi, velosiped minayotganlar bor va skuterdan foydalanayotganlar ham bor. Biz aynan shunday mutaxassislarni ham studiyamizga taklif etganmiz. Marhamat, Komilaxon Rustam. Aynan ushbu skuterlarni ko'rganimizda bilasizmi, bolaligimizdagi samokat ko'z oldimizga keladi. Shu ko'rinish faqatgina birozgina hajmi kattaroq kattalashgan, lekin hozirgi kunda shahrimizda aynan ushbu vositadan foydalanayotgan yurtdoshlarimiz juda ham ko'p. Madina, siz ham boshqara olasizmi? Marhamat, Komilaxon, o'tirib oling. Voy, bilasizmi, men hatto velosiped minishni ham bilmayman. Qo'rqaman jonli efirda yiqilib tushmay. Balki o'zingizdan borsin-a? Mayli, mayli. Ko'ring, mana sizga shunday imkoniyat. Qadrli yurtdoshlar, agar yiqilib tushsalar, endi to'g'ri tushunasizlar. Agar mabodo yiqiladigan bo'lsam, birinchisi bo'layotgan holat. Negadir yurmayapti? Gazni bossing, Boburxo'ja. Rustambek, marhamat, sizni ham taklif etamiz, keling. Avariya holati. Bunday holatlar avtobus haydovchilariga juda ham tanish. Hozir endi avtobus harakatlanadigan avtobus bekatlariga ham mana shunday skuterlarni qo'yib ketish holatlari juda ham ko'p kuzatilyapti. Ko'p. Ko'p qo'yib ketishadi. Endi oxirgi marta bir hozir mana shu Bratskiy magil degan bekatlari bor, o'sha Usmon Nosir ko'chasida. O'sha yerda ko'p joyda turib qoladi-da. O'sha egalari kelib haydab tashab ketishadi. Bu pullimi? O'sha pulli bo'lsa kerak. Keling so'rab ko'ramiz mutaxassislardan. Komilaxon, Rustamjon, assalomu alaykum, xush ko'rdik. Xizmatingiz shubhasiz pullik bo'lsa kerak, to'g'rimi? Ha, albatta. 1 minutlik pul olamiz. 1 minutda 750 so'm turadi. 1 minuta? Ha, 1 minutda 750 so'm. 750 so'm. Aha. 1000 bu to'g'risini aytsa, juda ham qimmat hisoblamaymiz, chunki ertalab kim taksida foydalansa, ertalab so'rovni ko'p taksi bo'ladi, ko'p mashinalar bo'ladi, qiyin zakaz qilish, boshqa tomondan taksida yursangiz, notanish odamdan yurishingiz mumkin, juda ham qulay emas. Deylik, xuddi menga o'xshab birinchi marta mana shu skuterga qadam bosayotgan yoki bo'lmasa Madinaga o'xshab velosiped haydashni ham bilmaydigan inson shoshilyapti. Mashinalar ko'p, bunda tezroq yetib olaman deb chiqdi, yo'l transport hodisasiga duch keldi. Bunday vaziyatlarda kim aybdor bo'ladi? Mana shu skuterni orqasidan necha marotaba gap eshityapsiz? Keling, shu haqida gaplashamiz. Shuni so'ramoqchilar Boburxo'ja. Men o'ylayman juda ham mikrofonga marhamat Komila. Men o'ylayman juda ham qulay bu, chunki 25 km
soatda yuradi. 5 kilometrlik любой joyga yuralaysiz, juda ham qulay, tezda yuralaysiz. Misol uchun siz sentrda yashaysiz, ishingizgacha, например, 10 minutda yetsiz, bu 6-7 ming so'm bo'ladi. Taksi bo'yicha ertalab har doim 8dan 10 gacha juda ham tirband bo'ladi, narxlar oshirilgan. Juda ham oshadi. Shu rastoyaniyani juda ham vaqti ham ko'proq o'tadi, i plus ham ko'proq ketadi shu rastoyaniya uchun. Savol tug'iladi, qarang, siz daqiqasiga pul olasiz. Sizdan buni ijaraga oladi. Ijaraga olasiz. Ishxonaga ketyapman, deylikmi? Shu qulaylikdan foydalangim keldi. İşxonamga ketdim, men daqiqasini hisobladiz. O'tdan keyin kimdir olib ketadimi qaytarib yoki kechqurun yana qaytgunimgacha meni ixtiyorimda qolib faqatgina yurgan pulim uchun to'laymanmi? Qolgan ishxonada turgan payti nima bo'ladi? Hattoki shunday joylarda mana shunday skuterlarni tashlab ketilgan holatlarga ham guvoh bo'ldik. Skuter egalari piyoda yurib 1-2 kilometr mahallalarning ichkarisiga kirib, aynan ushbu skuterlarni qaytarib olib chiqishgan. Aynan o'zim guvohi bo'lganman, bunday vaziyatlar sizlarga noqulayliklar tug'dirmayapti. Chunki mana siz oldingiz manzilga yetib olish uchun, agar borib qaytish bo'lsa uchunarli. Lekin bir manzilga ketyapsiz, ijaraga oldingiz. Buni mexanizmi qanaqa bo'ladi? Buning uchun sizga sug'urta qilasizlarmi yoki bo'lmasam hujjatini olib qolasizlarmi? Bunda birinchidan qarang, bizning prilojeniya, yot prilojeniya bor spetsialni. Shuni skachinglaysiz, ustanovka qilib telefonga yot nomer telefonni registratsiya qilasiz. Nomer telefon har bittasini kimdir nomida ochilgan chunki bor. I buni 18 dan baland yoshligi bu uchish mumkin faqat qonun bo'yicha. Buni olgan joyingiz parkovochniy zonalarimiz bor. Hamma joyda butun Toshkentda shu yerdan bemalol olasiz. Qoldirayotganingiz ham parkovochniy zonada qoldirish majburiy bizda. Biz boshqalarga o'xshab tashib ketishimiz mumkin emas. O'sha parkovochniy zona deyapsiz, lekin aynan o'sha yerga tashlab ketilmagan holatlar ham bo'lyapti va bunga sizlar tomonidan qanday choralar ko'rilyapti? Chunki haydovchilardan ko'p norozilik tushyapti-da, ya'ni mana shu skuter istalgan joyga tashlab ketishyapti. Tirbandliklarga sabab bo'lyapti deyshyapti. Nima deysiz bu haqida, Rustambek? Bizda bo'ladi, shunaqa tashlab ketadi, pul zutilib tashlab ketishadi, lekin bizda operatorlar bor. Masalan, samokat o'chirdimi, prilojeniyasini bizda sirasi signal turadi, mana shu o'chgan, yetib bormagan parkovochniy zonaga. Operatorimiz telefon qiladi, iltimos qilib so'rashadi, shu yerga qo'yib keting deb. Shunga bizda sirasi joyiga qo'yib ketishiveradi. Noxush holatlar ham bo'lganmi? Bo'ladi, chunki bu yengilari hozir turibdi, eskilarini ko'plarini sindirib qo'yishgan joyim bor. Orqa krilosiga bossa nozira joy plastmas odamlar chiqishadi, bosib sindirib qo'yishadi. Siz aytayotganingizdek, aynan qo'yish mumkin bo'lgan zonalarga qo'ymasdan, deylik, zona 1 kilometr yoki bo'lmasam 2 kilometr masofani tashkil etadi. Bular aytayotgandek, 6 daqiqa vaqt yutaman deb o'sha joyga olib borib qo'yib, qaytib borishga yana o'sha vaqtni yo'qotib qo'ygandek bo'lib norozilik fikrlarini bildirayotgan mijozlaringiz ham bormi degan savolni keling, reklamadan so'ng eshitamiz. Hozir bizda reklama. Jonli efirdamiz. Efirdamiz Boburxo'ja. Madina, siz avval velosiped haydashni o'rganing, boydan bir reklama boshlangandan bir uchishni o'rganaman deb ahd qildingiz, lekin qarang, shu yergacha studiyagacha keldi, men undan foydalana olmasam. Yomon bo'lib qolyapman. Ko'rsatuvimiz tugaganda, manzilingizga mana shu skuterda yetib olsangiz, mayli, bir bitta yiqilarsiz, ikkita yiqilarsiz, yiqilib yetib olasiz uyingizga. Bilasizmi, aslida bu ham qaysidir ma'noda kelajak transportlari sirasiga kiradi va men bundan bir necha yillar avval kelajakda qanday transportlar bo'lishi mumkinligi haqida ko'rsatuv qilgan edim va buni qarangki, mana o'sha kelajak bugungi ko'rsatuvimizgacha yetib kelibdi. Azizlar, diqqat e'tiboringizni monitorga qaratamiz. Hozir video bor, tomosha qilamiz, undan so'ng esa kelajak transportlari. Mana qarang, Xitoy Xalq Respublikasi tirbandliklarni o'ziga xos yechim bilan maqbullayapti. Mana qarang, tegidan avtomashinalar o'taveradi va bu tirbandlikning ustidan o'tuvchi avtobuslar. Mana shunday avtobuslarni haydagan bo'larmidingiz? Elektrobuslar, elektromobillar. Xo'sh, nima uchun? Xitoyliklar juda xursand. Mana bilasizmi, aslida bu konsepsiya edi, shunchaki harakatlanaveradi, ustidan yuraveradi. Ustidan yuraveradi. Mana hayotga tatbiq etilibdi-ku mana shunday. Albatta, sifat juda past. Biz buni internetdan izlab topgan edik. Mana barcha sharoitlar yaratilgan. Bu ichki keng. Ichki keng, chunki endi Xitoydagi odamlar sonini hisobga olib yaratilgan, albatta.
bu loyiha ham. Yo'q, bu prezentatsiya jarayonidan. Endi yana bir narsa bor-da, Boburxo'ja, aslini olganda nima uchun bunday aqlli smart avtobuslar aynan Xitoyda yaratiladi? Javob esa oddiy. Yana e'tiborimizni keling, monitorga qaratamiz. Xitoyni ko'ramiz. Chunki xitoyliklar majbur mana shunday loyihalarni ishlab chiqarishga. Chunki ularda mana qarang. 50 liniyalik palosa, shu qadar katta yo'llar, lekin shunga qaramay tirbandlik bor. 12 kunga cho'zilgan ekan. Shunday ma'lumotni o'qidim, 12 kunga cho'zilgan ekan tirbandlik mana 50 liniyalik palosa. Shuning uchun bizda ham, O'zbekistonda ham Transport vazirligini mutasaddilari yo'llarni kengaytirish va yo'l o'tkazgichlarni ko'paytirish tirbandliklarga hech qanday yechim bo'la olmaydi. Shunchaki insonlar shaxsiy avtotransportlarini bir chekiga surib, jamoat transportlaridan foydalansalar mana shunday tirbandliklarning oldini olish mumkin degan fikrni ilgari surishmoqchi. Madina, aynan ushbu bugungi mavzuyimiz, bugungi ko'rsatuvimizdan foydalangan holda sizga savol bilan murojaat qiladigan bo'lsam, transportlardan tanlang degandingiz. Qaysi transportni tanlagan bo'lardingiz? Men metroni tanlagan bo'lardim. Men nazarimda xavfsiz. Bilasizmi, chunki qishda issiqmi, yozda sovuqqina bir pastda yetib bo'lasiz. Bu birinchidan, ikkinchidan esa ko'zlagan manzilingizga hech qanday qiyinchiliksiz tirbandliklarga duch kelmasdan va eng asosiysi metroni o'zgacha xos hidi ham bor, hidi bor. Hidi insonga yoqimli. Yoqadi, yoqadi. To'g'ri, lekin yurmasak ham shuni his qilib chiqish uchun ham tushgan paytlarimiz bo'lganda, bu yaxshi narsa. Mana rivojlanyapmiz. Bu zamonaviy bir yo'nalish, lekin afsus bitta narsani qilamiz. Bunga bitta fuqaro chiqqandan keyin xolimizmi, xolimizmi bu yo'l harakati qatnashchisi hisoblanadi. Uning uchun alohida qonun yo'q. Bitta qonun barchamiz uchun teng, bu teng. Avtobus haydovchisi uchun ham, velosiped haydovchisi uchun ham, yengil avtotransport haydovchisi uchun ham qonun bir xil. Lekin bunga o'tirgan odam yo'l harakati qonun qoidalarini biladimi, yo'qmi, buni ijaraga olib turib. Ana shuni o'zi inson o'limiga olib kelishi mumkin bo'lgan birinchi faktorlardan biri bo'ladi. Shuning uchun buni men katta ko'chalarga, avtomobil yo'llariga chiqishiga qat'iy bir qarshisiz. Qarshi chiqardim. Chunki to'g'ri, bu komfort, qulaylik. Qulay, lekin xavfli tomoni juda ko'p. Lekin bitta narsani hozir tan olishimiz kerak. Biz yillar davomida o'rgandik jamoat transportini tanqid qilishga. Eski shaldiro arava cho'zilib yuradi, yetib kelmaydi, bir-birini klient talashib bir-biridan o'tib ketib, lekin alhamdulillah so'nggi mana shu 6-7 yil davomida shunchalar islohotlar amalga oshirildiki, bu eng rivojlangan davlatlarda ham yo'q sharoitlar qilindi. Bugun qarang, Toshkentda barcha avtobuslar zamonaviy, mana aytishgandek, yaqindagina uzun shu tirbandliklarni oldini olish uchun endi 18 metrlik nima deydik buni? Abdumalik aka, keling, mana shu avtotransportdan haydovchisini mana Madina, bir fikrim bor edi. Mana shuni haydayotgan yigitlar, hozircha biz bundan transport sifatida foydalanmayapmiz. Kataysa sifatida foydalanishyapti yoshlar. Shuni bilishimiz kerak. Bu birinchi bo'lib, men bilishimcha bu hozirgi Tata mehmonxonasining atrofida ilk bor foydalanilgan edi. Bundan necha yil oldin bilmayman, 2-3 yilmi bilmadim. Mani fikrimchada endi. Bilasizmi nima qilishgan? Men shaxsan o'zim ingliz tomonga ketyapman. O'sha detskiy mirdan-da. Buni haydagan bolalar menga qarab kelyapti. O'sha avtobus haydovchisi deylik. Aslida mumkin emas, hattoki piyodalar menga qarab mumkin bo'lmaydi o'zasi. Buni mingta rahmat o'sha haydovchilarni juda sergakligimdan avariyalarni oldi olingan. Aslida bular ham o'sha yo'l transport qoidalariga binoan harakatlanish kerak bu. Yana bu bir narsa. Bizda hozir buni yuradigan yo'laklar bormi? Velosipedlarga qildik. Lekin bular hamma joyda yurishibdi. Avtomobil yo'lda emas. Endi bu yangilikda sharafidan aka. Hop, mayli, bularni kechirishimiz kerak emas. Birinchidan o'sha dan xodimlari bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, qonun qoidani buzdimi, javobgarlikka tortishimiz kerak. Ochig'i. Mana shundagina bularni sal odam qilamiz. Agar bo'lmasa o'sha haydovchilarni o'sha sergaklik bilan yo'l transport hodisalari oldi olinadi. Bularni juda erkalanib ketishgan hozir, ochig'i. Lekin men qo'llab-quvvatlayman.
keyin baribir alohida yo'lak qilishimiz kerak. Rahmat. Doniyor aka, marhamat. Kimlaringiz? Bu bitta gap bordi. Marhamat, hamma joyda emas. Sharofiddin aka alohida yo'lak deyotdilar-ku. Yo'lak bo'lsa, ertaga Toshkent shahri faqat yo'laklardan iborat bo'lib qoladi. Piyodalar yuradigan yo'lak, velosiped yo'lagi, keyin skuter yo'lagi. Unaqada keyin avtobus qatdan yuradi, i jamoat transporti qatdan yuradi. Prost aytmoqchimanki, bu ham o'zi asli tegida bu ham umum foydalanadigan yo'ldan yuradi. Men erinmasdan bularni saytiga kirib ko'rib o'qib chiqdim. Bu yerda shuni ijaraga, bu car sharing deyiladi. Endi bizga yangi kirib kelyapti, ya'ni shu vositani qisqa muddatli ijaraga olinyapti. Qisqa muddatli ijaraga olinyapti-da, bu yerda yozib chiqilgan. Buni ijaraga olgan odam yo'l harakati qoidalariga amal qilishi shart. Shart. Biz buni senga ishonib beryapmiz, sen buni butunligicha qaytarishing shart. Buni olganingdan keyin yoshing 18 dan oshganligiga o'zing javob beryapsan deb aytib o'tilyapti. To'g'ri. Lekin ko'chada amalda biz ko'ryapmiz, maktab bolalari uchun yuribdi. Amalda ko'ryapmiz, buni transport vositalarining oqimiga qarshi harakatlanib kelishyapti. Piyodalar o'tish yo'ligidan o'sha piyodalarni, velosiped haydovchilarini majburiyatlarda yozib qo'ygan. Velosipeddan tushib, yetaklab o'tilishi aytib o'tilgan. Lekin bu vositalarda kesib o'tishyapti. Ha, bu degani erkin harakatda ketayotgan transport vositasining haydovchisi piyodani ko'radi, lekin buni chiqib ketayotganini ko'rmaydi. Shuning orqasidan yo'l transport hodisalari sodir bo'yapti, haydovchi aybdor bo'lib qoladi. O'lim holati bor dedingiz. Endi shunaqa narsalar ham bo'ldi, internetga ham chiqdi, lekin u elektrosamokatda boshqacha turadi. Bularniki sekinroq yuradigan xili bu. Tezligi qancha? Uzr so'rayman, Rustambek, tezligi. Maksimal tezligi 25 km/soatiga. Bitta quvvatda necha kilometr masofani bosib o'tadi? 50 km. 50 km. Buni yana qimmatroqlari bor, ular lekin juda tez yuradi. Xo'p, sizga rahmat, Dilshod aka. Marhamat, Doniyor aka. Avvalambor, mavzu yaxshi. Tangani ikkinchi tomoni bor. Hozir mana shu skuterlarni kimdir o'sha tadbirkor, biznesmen olib kelgan, bir qism pul qilaman. Mayli, xalqimiz uzoqqa yaqin bo'lsin deyapti. Bu bir tomon, ikkinchi tomoni bor endi. Mana siz hozir bunga chiqib ko'rdingiz, ukamiz chiqib ko'rdilar. Bu insonlar shuni haydavotgan harakat ishtirokchisini sug'urtalashganmi? Buni uchish uchun podlokotnik deydi. Mana tuzasiga zashita, boshiga shlem, 25 km soat degani bu yengil mashina bilan pasti baravar. Bu hozir bular bekitibdi 25 km. 40 km innamay yuradi bu. Endi tasavvur qiling, mayli o'sha 25 km'da agarda shu minib ketayotgan odam yiqilsa nima bo'ladi? Eng kami o'tbeti sinadi. Singandan keyin nimaga biz avtobuslarni yoki taksistlarni majbur qilyapmiz? Pasajirlarni strahovka qilish uchun. Avariya bo'lganda tan jarohati olsa, unga strahovka pul to'lab beryapti. A nimaga bular strahovka qilishmaydi? Bu tomoni ham bor-ku. Keyin katta ko'chadan buni vaqtincha yig'ishtirish kerak. Hozir men Dilshod aka aytdilar, o'sha mayli o'sha salomatlik yo'lagi deylik. Salomatlik yo'lagidan yurish kerak shu. Vasapet, skuter i insonlar. Mamnaqasiga, mamnaqasiga endi tasavvur qiling, minib ketayotgan yosh bolalar, yosh bolachalar, bizga o'xshagan yosh kattalar, bu ukamizga, akalarimizga o'xshagan turtib olsa, yiqilganda ikkala tan jarohati oladi. Ko'p Yunusobod yo'lida ko'p shunaqa narsa. Bu ko'p Yunusobodda o'sha yerda ko'proq yuramiz, ko'zimiz oldida yuradi shu. Keyin avtobus ketayotganda yosh bolalar bilan abgon qilib o'taman dedi-da, bunaqasiga o'tayotganda bu yerdan kelayotgan taksi xodimi, taksi haydovchisi uni ko'rmay qoladi. Ko'rinish cheklangan. Bu xuddi odam turganda uzoqdan qarasak, odam turganda bo'ladi. O'shaning uchun mening taklifim o'sha salomatlik yo'liga yoki bo'lmasam Bunyodkor stadioni, Paxtakor stadioni atrofiga attraksion sifatida foydalansa bo'ladi. Endi boyiga yetishyaptiki, o'tga-botga tashlab ketyapti. Endi 50 kilometrga buni anaqa energiyasi yetgandan keyin, hali ozgina qolganda yo'q, bu to'xtagandan keyin shunda tashlaydi, indamay ketaveradi. Nima qilsin boshqa? Rahmat, rahmat doniyor. Alohida yo'l taklif. Rahmat. Endi asosiy mavzudan ham chetga chiqib ketishimiz kerakmas, tirbandliklarni oldini olish. Saidaboy, assalomu alaykum, xush ko'rdik sizni ham. Mavzu borasidagi fikrlaringizni eshitib qolamiz, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xush ko'rdik. Rahmat taklif qilganingiz uchun. Mana muhtaram prezidentimizni
tegishli qarorlarga asosan Toshkent shahriga mingta avtobuslar keltirish jarayoni boshlangan. Hozirgi kunga kelib 400 ta yangi avtobuslar Toshkent shahriga yetib kelgan. Birinchi bosqich, ya'ni 400 tasi yetib keldi, to'g'rimi? Birinchi bosqichi yetib keldi va yo'nalishlarga biriktirib 20 aprel kunidan boshlab yo'nalishlarda faoliyatini boshlashdi. Mazkur 400 ta avtobusimiz shahar markaziy ko'chalaridan harakatlanuvchi va shaharni turli tumanlarga yetkazib beruvchi yo'nalishlarga biriktirildi va mazkur yo'nalishlarning oraliq intervali 7 daqiqadan 10 daqiqadan 7 daqiqani tashkil etmoqda. Yangi avtobuslar qo'yilishidan oldin mazkur yo'nalishlarning oraliq intervali 15-17 ba'zilarniki 20 daqiqani ham tashkil etgan edi. Demak, qaysidir ma'noda tirbandlikni oldini olish uchun birinchi qadamlar qo'yilyapti, to'g'rimi aytdi? Mana hozirgi kunda jamoat transportini rivojlantirish uchun olib borilayotgan ishlarda ajratilgan yo'lak o'sha A polosamiz tashkil etilgan. Buning barchasi natijasida biz nima olamiz? Bunda agar jamoat transportimiz muntazam ravishda oraliq interval qisqa bo'lgan vaqtda harakatlanib tursa, ya'ni A yo'lagidan harakatlanganda ular to'siqlarsiz harakatlanadi. Bu degani yengil avtomobillarimiz probkada qolib ketsa, o'sha tirbandlikda qolib ketganda avtobuslarimiz to'siqlarsiz harakatlanib o'tib ketadi va yo'lovchilar manzillariga o'z vaqtida yetib borishadi. Buni ko'rgan boshqa yo'lovchilar ham yengil avtomobillardan ko'ra jamoat transportini afzal ko'rishlari ham olib keladi. Albatta, chunki butun boshli bir yo'lak jamoat transportiga ajratilgandan keyin shaxsiy ulovi bor inson ham bir o'tirib o'ylab ko'rishga arzigulik va haydovchilarimiz ham tashrif buyurishgan. Abdumalika savol bilan murojaat etgan edilar. Qo'shaloq pritsepli avtobus haydovchilari ham sizlarimizga tashrif buyurishgan, agarda ular bo'lsa 5 baho qo'ydim deb aytayotgan edilar. Hozirgi kunimiz qahramoni bu bor Abdumalik. Bu yo'lda bunday uzun avtobusni haydab yana betalofat avariyasiz yurishi o'zi qahramonlik. Kim qaysi biri aytadi? Abdumalik aka, keling so'raymiz, qandaydir bir sinovlar bo'ldimi sizni mana shunday 18 metrli avtobusni haydashga hamma ham jazm qila olmasa kerak, to'g'rimi? Ha, hozir. Murod aka, marhamat. Bugungi kunda Toshkent shahar transport xizmat aksiyadorlik jamiyati rahbariyati tomonidan hamda yurtboshimiz o'sha talablardan kelib chiqib, o'sha 18 metrli kengroq avtobuslari yo'nalishga chiqarilishdan oldin haydovchilarimiz malakasini oshirish uchun tegishli maydonlar ajratilindi hamda u yerda bular o'quv bilim malakalarini o'sha bir paytlar bir necha yillar avval haydalgan transport vositasi bo'lganligi uchun bugungi kunda jamiyatda o'sha yurish yo'l harakat qoidalariga amal qilishdi, ularni tatbiq etishdi, foydalanish tajribalarini qayta bilimlarini o'tkazishdi va o'shandan keyingina haydovchilarimiz bu avtobuslarni minib chiqishdi. Mana hozir o'zlari shu transport vositasini boshqarib bugungi kunda xalq xizmatidalar, o'zlari tushuntirib berildi. Marhamat. Qulayligi va noqulayligi Komildan aka. Avvalambor bu avtobusda qulaylik juda ko'p. Birinchilabdan o'zingiz aytgandek o'sha USB portlari bor, zaryadka qilib bemalol, keyin konditsionerlari bor. Yozda bemalol salqin yana ketadi. O'rindiqlar soni ham juda ko'p. O'rindiqlar soni juda ham ko'p. 40 ta o'tirib, obshi 100 tadan oshiq odam ketadi. Yana o'sha o'rindiqlar alohida belgilangan. Nogironlarga, homilador, yosh bolalarga belgilab ranglari bilan ajratib qo'yilgan. Ko'k va qizil ekan. Ko'k va qizil ko'rsatuvlarda ko'rsatishyapti. Bu avtobus endi bitta man emas, korxonamizda 30 ta haydovchimiz bor, shunaqa haydaydigan. Komildan aka, rostini ayting, hadik bo'ladimi mana katta yo'lga chiqishdan avval? Birinchi kunda hadik bo'ldi. Bo'ldi, birinchi kunda hadik bo'ldi. Shu borib bitta ikkita shu qatnov qilganimizdan keyin ushbu hadiklar tushib, qovurimizdan tushib, oddiy ana avtobus ekan, faqat pritsepi bor ekan. Ha, hisob kitob rasyotini ruschasiga, rasyotini hisob kitobini olib yursa qiyinchilik emas. Endi misol menga unaqacha qiyinchilik bo'lmadi, chunki men o'zim o'sha sohada yoshligimdan katta bo'lganman. Adam mashinasi haydovchisi yoshi uzun dinamer deyiladi, alti o'shani haydaydilar. Ham ustozim, padarim o'sha yoshligimdan katta bo'lganim uchun shu sal qiyinchilik tug'dirmadi. Endi bolalar o'sha yerda buni qanaqa bursa bo'ladi, unaqa to'g'risini aytgan sal tushuntirib yo'llarni ko'rsatgan joyim ham bo'ldi. Rahmat, Komildan aka, uzr so'raymiz, biz jonli efirdamiz. Qisqa reklamadan so'ng qaytamiz.
Yurtdoshlar gap chiqdi talk show'umuz o'z yo'nalishida davom etadi. Aynan bugungi mavzuyimiz reklama ortida ham bahs munozaralarga boy davom etmoqda. Muqaddas aka, fikrlaringizni eshitishga mushtoq bo'lib turibmiz. Marhamat. Mana endi bo'lishga noqulay bo'lib turibman. Professionallar ko'proq yig'ilibdi va haligi trendda bo'lgan, haligi nima deydi, innovatsion jamoat transporti egalari o'tirgani uchun ko'p bo'la olmadim. Jamoat transporti tirbandlik yechimi deb sarlavha qo'yibsizlar. Birinchi taklifim mana shunday yo'l transport hodisalari bilan umuman mana shu mavzu bilan bog'liq bo'lgan sonlarida reglamentni uzaytirish kerak. Birinchidan kam reklamalar bor. İçimizde gaplarımız qolib ketyapti. Mavzu juda ko'p ochiq qoladi. Lekin mana nomidan kelib chiqib jamoat transportini o'zigina tirbandlikni yechimi bo'la olmaydi. Birinchidan mana shunday mana shu studiyada o'tirib eshityapmiz, bilyapmiz. O'zimiz mashina haydaganimiz uchun bundan foydalangan aholi bevosita ichiga tushib bilishsa kerak. Buni reklamasini kuchaytirish kerak. 1,5 mingta bo'lsa yana 1,5 mingta olib kelish kerak. Bu количество переходит в качество deganda qadamda avtobusni shu kelayotganini ko'rganimizdan keyingina biz ozgina ishonch bilan transportimizni uyga qoldirib jamoat transportiga chiqishimiz mumkin. Mana bu qulayliklarni eshitgandan keyin intriga paydo bo'ldi menda. Bitta mana taklifim ko'priklarni ko'paytirishimiz kerak. Parkovka masalasini hal qilish kerak. Global katta siyosiy darajaga olib chiqish kerak parkovka masalasini. Misol uchun aptekani chetiga qo'yishgan yoki mana korzinka magazinlar xalq ehtiyoji uchun nimadir bormi? Nima qiladi? Mashinasini 3 km nariga qo'yib, 3 km piyoda kelmaydi-yu fuqaro. Salmunda orqa ketini o'ylab ruxsat berish kerak. O'sha foydalanish, umum foydalanish, mana ovqatlanish bo'ladimi, apteka bo'ladimi, magazin bo'ladimi, aholiga foydalanishga ruxsat beryaptimi? Parkovkasini ham marhamat qilib harakatini qilib qo'yish kerak. Bizda o'zi yo'llar tor. Endi bitta yangilik qulaylik bo'ldi. Birinchilik chetki palasani parkovkaga ruxsat berib, jarima qilishmaganligi ham tan olishimiz kerak, ancha qulaylik tug'diryapti. Ko'prik bilan ancha ko'p yechim topiladi. 2 qavat, 3 qavat ko'priklar qilishimiz kerak. Xalqni ehtiyojini nima deydi? Hali beri to'xtata olmaysiz. Biz nafsimiz hakalaga otgandan otib, haligi Muqaddasiba avvallari bitta xonadonda bitta mashina bo'lardi. Hozir bitta xonadonda 3-4 tala mashinalar bo'lyapti. Chunki avvallari kelinlarga olib berishyapti, qizlarga olib berishyapti. Chunki avvallari nafsiga odam egaydi bosiqlik bilan ehtiyoj uchun foydalanilardi. Hozir ko'z uchun o'zini mansabu martabasini PR qilish uchun hashamatga berilgani uchun dabdabani ko'rsatish uchun ko'pini bilsangiz kreditda qarz 5 yil 10 yillab kredit to'laydi. Yana o'zlaricha osmon mamlaqasidan qilib, ayniqsa Kia haydovchilarini ko'pi mensimaydi kichkina mashinalarni uncha uncha. Rahmat, efir vaqtingizni surishtirsangiz kredit. O'shaning uchun bu mavzu ochiq qoladi. Bitta jamoat transporti bilan hal bo'lmaydi. Xo'p bo'ladi. Va rahbarlarimiz uncha rahbarlar ibrat bo'lsin. Prezidentimiz aytayaptilar, mana hokimlarni xalq ichiga bor, kabinetingda o'tirmaydi dedilar-ku. Marhamat qilib rahbarlarimiz mashinasini qo'ysin. O'zlar o'rnak bo'lib jamoat transportda yursin, avtobusda yursin demoqchi. Mashina kamayadi, mana bizga o'xshagan oddiy fuqarolarga yo'l kengroq ochiladi. Rahmat, rahmat. Mana Alijon aka o'tiribdilar, kamtaringini bo'lib ko'rsatuv avvaldan beri so'zga chiqmayaptilar. Avvallari dizel yoqilg'isida harakatlangan avtobuslar ekologiyaga o'ziga yarasha zararlari bo'lgan. Hozirgi kunda Alijon aka elektrobasdan elektrobasni boshqaryapsiz. Qanday qulayliklarni qisqacha bo'lsa ham aytib o'tsangiz. Endi qisqacha aytganda mashina juda ham qulay. Hech bo'lmaganda hozirgi kunda haydovchilarimizni charchatmasa ekan degan gapni eshitdingiz. Charchatmasa ekan. Keyin aytaylik, konditsioner. Biz hech qachon konditsionerli mashina haydamaganmiz. To'g'ri aytganda muzlab qolar ekan odam. Bunaqa narsa his qilmaganmiz. Juda kuchli ekan konditsioneri. Ishingizga xursand bo'lib boryapsiz. Yo'q, yaxshi. Alijon aka. Yaxshi. Va yurtdoshlarimiz ham mamnun bo'lsalar kerak. Xudo xolasa endi yaqinda yana shu elektrostantsiyalarimiz joyiga tushsa, xudo xolasa yana ham tezroq yuramiz, nasib. Rahmat aytaman. Rahmat fikrlaringiz uchun. Aziz yurtdoshlar, gap chiqdi talk show'imizga ajratilgan daqiqalar shu fursatlarda o'z nihoyasi tomon intilmoqda. Ko'rsatuv yakunlangandan keyin Boburxo'ja menga mana shu skuterni boshqarishni o'rgatadilar degan umiddaman. Azizlar, tomosha qilganingiz uchun tashakkur. Salomatlikda ko'rishguncha. Omon bo'ling.